Mana bugun ko'pchilik sizni kutyapti. Tayyorgarlik juda ham avjida va shu o'rinda so'ramoqchi edim. Odatda hokimlar biror bir hududga borishlarida ko'pchilik sahnalashtirish jarayonlari ham bo'ladi. Hokimlar kelishiga o'zgacha tayyorgarlik, o'zgacha bir dasturxonlar tuzaladi. Mana shunaqa bo'lishdan qo'rqmaysizmi? Yo'q, ko'rdinglarmi? Bormi shunaqa narsa? Yo'q, dasturxonlar tuzatilgan o'z yo'liga, lekin programmamizda bu bor. Aha. Lekin agar nima deydi, men kelishimga ko'zlamachilik qiladigan bo'lsa, men u davraga kirmasdan ham qaytib ketaveraman. Oxirgi marta bu qishloqqa 30 yil oldin viloyat hokimi kelgan ekanlar. Mana 30 yilda Zoir Mirzayev tashrif buyurdilar. Buni juda ham bu yerda yashaydigan aholi iliq kutib olyapti. Rahmat. Siz nima uchun bu qishloqni tanladingiz? Nima uchun aynan bu yerga eng chekka qishloqqa kelishga qaror qildingiz? Eng chekka sababi chekasi yaqiniga har doim ulguramiz. Harakat qilyapmizki, tezroq bu yerda odamlar bilan, qishloq bilan tanishib, sharoitni o'rgansak, ishimiz faol bo'ladi. Ertaga yozga chiqquncha qo'limizda nimadir dastur bo'lishi kerak-ku, kimga e'tibor qaratamiz? Biz hammasiga borgan holda og'irini tanlaymiz. Yordam beradigan joyimizni reja qilib olamiz. Shunga qarab qo'limizdan kelganini qilamiz, kelmaganda rahbariyat olib chiqamiz. Eng chekadan boshlash kerak. Yaqin qishloqqa har doim ulguramiz. Maqsad shu. Bu yerda aynan Toshkent viloyatida faoliyatingizni boshlaganingizga to'g'ri bo'lyapti. To'rt oy davomida bu yerdagi eng katta muammo, ya'ni Toshkent viloyatidagi eng katta muammo sifatida nimalarni ayta olasiz? Eng katta muammo menimcha yo'l. Birinchisi, ikkinchi masala ishsizlik. Uchinchisi intilish harakati kamligi. Odamlarda. Odamlarda ham, rahbarlarda ham, hammamizda. Hamma intilsa, odamlar ham intilsa, hammasi joyiga tushadi. Qolgan intervyuni gulxan atrofida davom ettiramiz. Rahmat.